Muqaddima Ibn Xaldun 5-qism. Birinchi kitob. Muqaddima. Ibn Xaldun asarining to'liq nomi Ibratlar kitobi, arablar, arab bo'lmaganlar va barbarlar bilan bog'liq ilk va so'nggi siyosiy voqealar tarixi qaydnomasi, ular bilan zamondosh bo'lgan buyuk hukmdorlar haqida bo'lib, 7 ta kitob, ya'ni 7 qismdan iboratdir. Uning birinchi qismi muqaddima deb nomlanadi. Sivilizatsiyaning tabiati, unga tegishli bo'lgan ko'chmanchilar va o'troq hayot, ustunlik, kasb qilish, tirikchilik, sanoat, ilm-fan va shularga o'xshash boshqa masalalar va ularga xos sabablar va omillar. Bilingki, tarix o'z mohiyatiga ko'ra dunyo sivilizatsiyasi hisoblangan insoniylik jamiyati haqida xabar berishdir. Bu fan doirasida ushbu sivilizatsiya tabiatiga ta'sir etuvchi holatlar, yovvoyilik va madaniylik, asabiyat, ya'ni birdamlik va bir jamoaning boshqalar ustidan ustunligi, shuningdek, bular natijasida paydo bo'ladigan hokimiyat va davlatlar, ularning darajalari haqida so'z yuritiladi. Bu fan insonlar o'zlarining mehnatlari va intilishlari tufayli amalga oshiradigan kasb-kor, tirikchilik, ilm-fan va hunarmandchilik, shuningdek, ushbu sivilizatsiya tabiati. Sivilizatsiya tabiati yoxud tabiat ulumron tushunchasi juda muhim ahamiyatga egadir. Ibn Xaldunga ko'ra, qanday qilib modda materiyaning o'ziga xos tabiati bo'lsa va ushbu tabiat fizika, kimyo va boshqa fanlarning tadqiqot obyekti hisoblansa, xuddi shuningdek insoniy jamiyatlar va olam miqyosidagi sivilizatsiya ham ma'lum tabiatga ega. Sivilizatsiya fani aynan shu tabiatni, uning mohiyatiga ta'sir etuvchi o'zgarishlarni va ular o'rtasidagi muqarrar munosabatlarni o'rganadi. Ibn Xaldun jamiyat va tarixning ham tabiati borligi, fizik tabiatda bo'lgani kabi ijtimoiy va tarixiy jarayonlarga ham ma'lum qonunlar hukmdor ekanligi haqidagi qarashda bo'lgan. U fizik tabiat qanday o'rganilsa, ijtimoiy tabiat ham shunday o'rganilishi kerak deb hisoblaydi va bundan uning determinizm, qat'iy qonunlarga asoslanganlik, olamning ma'lum o'lchov va mezonga ko'ra mavjudligi qarashlari kelib chiqadi. Ushbu sivilizatsiya tabiati natijasida yuzaga keladigan boshqa barcha holatlar haqida ham xabar beradi. Ammo xabarlarda o'z tabiatiga ko'ra yolg'on qo'shilish ehtimoli bor. Buning bir qator sabablari bor. Bunday sabablarning biri bu ma'lum bir fikr va ta'limotlarga mutaassiblik darajasida tarafkashlik ko'rsatishdir. Agar inson ma'lumotni qabul qilishda xolis bo'lsa, u o'sha ma'lumotni munosib ravishda tanqidiy tekshirishga urinadi va natijada uning to'g'ri yoki noto'g'riligini aniqlay oladi. Ammo agar kishi ma'lum bir fikr yoki yo'nalishga tarafkashlik bilan yondashsa, unga muvofiq bo'lgan ma'lumotni bir qarashdayoq qabul qilib qo'yaveradi. Tarafkashlik va muayyan narsaga mayl ko'rsatish basirat ko'ziga parda tutib, tanqidiy baholash qobiliyatini zaiflashtiradi va izlanishga xalaqit beradi. Natijada yolg'on ma'lumotlar qabul qilinadi va tarqatilinadi. Xabar yetkazuvchilarga haddan tashqari ishonish xabarlarning yolg'onligini taqozo qiluvchi sabablaridan yana biridir. Bu holatda xabarning rost yoki yolg'onligini tanqid va tadqiq orqali aniqlash uchun shaxs tanqidi ilmiga murojaat qilinadi. Shaxs tanqidi al-jarh va ta'dil, xabarlarni yetkazgan shaxslarning ishonchli yoki ishonchsizligini tekshirish bilan shug'ullanadigan fan. Ibn Xaldun bu mavzuga ko'p marta murojaat qiladi. Voqealarni xabar qilishda asl maqsadlarni bilmaslik yana bir sababdir.
Ko'pincha xabar yetkazuvchilar ko'rgan yoki eshitgan narsalarining asl mohiyatini tushunmaydilar va o'zlariga xos taxminlar asosida ularni yetkazadilar. Natijada yolg'on paydo bo'ladi. Xabarning haqiqatiga asossiz ishonish sabablaridan yana biridir. Bunday holat juda ko'p uchraydi. Bu holat xabar yetkazuvchiga bo'lgan ishonch sababli yuzaga chiqadi. Mavjud holatlarni voqealarga to'g'ri tatbiq etishni bilmaslik yana bir sababdir. Agar o'sha xabarga qandaydir chalkashlik yoki sun'iylik aralashgan bo'lsa ham, xabar yetkazuvchi voqealarni qanday ko'rgan bo'lsa, shundayligicha yetkazaveradi. Ammo bu xabarning o'zi sun'iylik aralashgani sababidan tabiiyki asl haqiqatni aks ettirmaydi. Ko'pchilik odamlar yuqori martabali va hurmatli shaxslarga yaqinlashishga intilib, ularni maqtashlari va ularga oid voqealarni bo'rttirishlar ham boshqa bir sababdir. Shundan so'ng ular haqidagi xabarlar asl haqiqatiga ko'ra emas, balki aks tarzda keng tarqaladi. Inson nafsi maqtovga intiladi. Odatda odamlar bu dunyo va u taqdim etadigan mavqega va boylikka ko'p uchishadi. Ko'pchilik fazilatlarga intilmaydilar. Fazilatlarga erishish uchun fazilat egalari bilan musobaqalashmaydilar. Sivilizatsiya holatlari tabiatini bilmaslik xabarlarning yolg'on bo'lish sabablaridan biridir. Bu sabab avvalgi barcha sabablar orasida eng kuchlisidir. Haqiqatan ham har qanday voqeaning u zotiy bo'lsin yo fe'liy bo'lsin, o'ziga xos tabiati va unga taalluqli bo'lgan holatlari bo'lishi shart. Agar xabarni qabul qiluvchi sivilizatsiya holatlarining tabiati va borliqdagi voqealar mohiyatini bilsa, bu unga xabarni tekshirishda va haqiqatni yolg'ondan ajratishda yordam beradi. Bu tekshiruvning eng samarali usulidir. Ko'pincha odamlar rostligi ehtimoldan tashqari bo'lgan narsalar haqidagi xabarni eshitib, uni qabul qilib, boshqalarga yetkazaveradilar. Keyinchalik boshqalar ularga tayanib xulosa chiqaradilar. Mas'udiyning Iskandar haqidagi hikoyasi shundaydir. Mas'udiy Iskandariya shahrini qurishni rejalashtirgan Iskandarga dengiz jonzotlarining to'sqinlik qilganini, u esa shisha sandiqqa dengiz tubiga tushgani va jinlarga o'xshagan maxluqlarni ko'rib, ularning tasvirlarini chizganini, so'ngra tosh bo'laklaridan ko'rgan narsalarning haykallarini yasatib, qurilish olib borilayotgan joyga o'rnatganini aytadi. Dengizdan chiqqan maxluqlar o'z tasvirlarini ko'rganida qochib ketgan va shu tariqa Iskandar shaharning qurilishini muvaffaqiyatli yakunlagan. Ushbu hikoyadagi voqealar sodir bo'lishi mumkin bo'lmagan xurofotlardir. Avvalambor Iskandarning shisha sandiq yasatishi, so'ngra bunday kichik va nozik jihozni dengiz va uning to'lqinlariga qarshi qo'yishi yuz berishi imkonsiz bo'lgan xurofotdir. Bundan tashqari hukmdorlar o'zlarini bunday xavflarga va aldanishlarga qo'yib bermaydilar. Agar u bunday sandiqqa joylashib, dengizga tushganida o'zini xavfga qo'ygan, uni hukmdor qilib turgan tugunlarni yechgan, arqonlarni uzgan, odamlarning boshqa shaxs atrofida to'planishiga sababchi bo'lgan bo'lardi. Uning bunday qilishi ziyon va zararga yuzlanish bo'lar edi. Hech kim uning bunday sarguzashtga sho'ng'ib, so'ngra qaytib kelishini ko'z ochib yumgunchalik vaqtga bo'lsa ham kutib o'tirmasdi. Hikoyada aytilgan narsalar quyidagi sababdan ham ehtimoldan xolidir. Jinlar qanday shakl va ko'rinishiga ega ekanligi ham, ularning asl ko'rinishlariga xos haykal yoki tasvirlar ham ma'lum emas. Jinlar
Dev va ajdarholarning ko'p boshli qilib tasvirlanishiga kelsak, bundan faqat ularni xunuk ko'rsatish va odamlarni ulardan qo'rqitish maqsad qilingandir. Aslida bunday tasvirlar haqiqat emas. Hikoyaning yolg'on ekanini yuqoridagilardan-da kuchliroq tasdiqlaydigan hamda uning ro'y berganini yo'qqa chiqaradigan dalil esa quyidagichadir. Xususan, agar kishi sandiq ichida suvga sho'ng'isa, tabiiy nafas olish uchun havo yetarli bo'lmaydi va tez orada havo yetishmasligi tufayli nafas olish qiyinlashadi. Shu bilan birga o'pka va yurakdagi issiq aralashmani muvozanatga keltiradigan sovuq havo yo'qligi sababli kishi o'sha zahotiyoq halok bo'lishi shu sababdandir. Suvdan chiqib ketgan baliqlarning o'lim sababi ham ayni shudir. Havo baliqning o'pkasini muvozanatda ushlab turishga yetarli emas. Baliq juda issiq, suv esa uning muvozanatini saqlaydigan sovuq tabiatga ega. Baliq suvdan chiqib issiq havoga tushganda issiqlik uning yuragiga salbiy ta'sir qiladi va u darhol halok bo'ladi. Chaqmoq urganlarning va shunga o'xshash halokat va o'lim sababi ham shudir. Ibn Xaldunning baliqning nafas olish tizimi haqidagi so'zlari o'z davrining ilmiga asoslangandir. Zero kislorod 1774-yili Joseph Priestley tomonidan rasman kashf etildi. Mas'udiy aqlga sig'maydigan yana boshqa bir hikoyani keltiradi. Unda Rimdagi chumchuq haykali haqida so'z bor edi. Hikoyaga ko'ra, yilning ma'lum bir kunida chumchuqlar o'sha haykal atrofida o'zlari bilan zaytun olib kelishar. Rimliklar esa ana shu zaytundan o'zlariga moy chiqarib olishar ekan. Buning tabiiy moy olish jarayoni va usuliga umuman mos kelmasligiga qaramaysizmi? Yana bir g'alati hikoyani Bakriy rivoyat qiladi. Unda darvozalar shahri qanday qurilgani haqida gapiriladi. Hikoyaga ko'ra, ushbu shahar 30 kunlik masofa bo'ylab cho'zilgan bo'lib, 10 ming darvozaga ega ekan. Biz kitobning davomida muhokama qilganimizdek, shaharlar xavfsizlik va himoya uchun quriladi, ammo bunday ulkan shaharni boshqarishning sira iloji yo'q. Qo'shimchasiga bu shahar hech qanday xavfsizlik va himoya bera olmaydi. Shuningdek, Mas'udiy mis shahar haqida hikoya qiladi. Aytilishicha, bu shahar imoratlari to'liq misdan qurilgan bo'lib, u Sijilmasa sahrosida joylashgan. Bu joydan Muso ibn Nusoyr mag'ribga bo'lgan yurish paytida o'tgan ekan. Ushbu shaharning darvozalari yopiq bo'lib, devorlariga chiqqan kishi uning yuqorisiga yetgach chapak chalib o'zini pastga tashlar va qaytib kelmas ekan. Ushbu hikoya aqlga sig'maydigan, ertakchilar tomonidan to'qib chiqarilgan so'zlardir. Sijilmasi sahrosi orqali ko'plab sayohatchilar va yo'l ko'rsatuvchilar o'tgan. Ammo ular bunday shahar haqida hech qanday ma'lumot bermagan. Ushbu hikoyadagi tafsilotlarning barchasi odatda imkonsiz narsa bo'lib, shaharni qurish va uni rejalashtirishdagi tabiiy qonuniyatlarga zid hisoblanadi. Metal odatda Ibn Xaldun davrida idishlar va uy jihozlari uchun ishlatiladi. Shaharni butunlay ayni shu metal bilan qoplash esa ko'rib turganingdek mantiqsiz va imkonsizdir. Yuqorida aytilgan turdagi xabarlar juda ko'p. Ularni sivilizatsiya tabiatiga oid bilimlar asosida tekshirish kerak bo'ladi. Xabarlarni tadqiq qilish va ulardagi haqiqatni yolg'ondan ajratishning eng yaxshi va eng to'g'ri usuli shudir. Bu jarayon xabar yetkazuvchilarning adolatli va ishonchli ekanini aniqlashdan ham avval amalga oshiriladi. Bunday tekshiruv esa xabarchilar shaxsining tanqididan ko'ra muhimroq va ustunroq turadi. Chunki shaxs tanqidiga murojaat qilishdan oldin ma'lum bir ma'lumotning o'zi asli sodir bo'lgan bo'lishi mumkinmi yoki yo'qmi aniqlashtirilishi kerak bo'ladi. Agar uning voqeligi aqlga zid bo'lsa, shaxs tanqidini qo'llashdan hech qanday foyda yo'q.
Nazariy olimlar tarixiy ma'lumotlarning asl ma'nosi yoki uning talqinida aqlga zidlikni aniqlasalar, bunday ma'lumotlarni shubha ostiga olib, unga aql ko'tarmaydigan xabar sifatida yondashadilar. Shaxs tanqidi asosan joriy etilgan qonun-qoidalarga oid ma'lumotlarning ishonchliligini aniqlashda qo'llanadi. Chunki bu ma'lumotlar ko'pincha qonunchilik hukmlariga bog'liq bo'lib, odamlardan ularni haqiqiy deb qabul qilish sharti bilan amal qilish talab qilingan. Ma'lumotning taxminiy ishonchliligini ta'minlashning yo'li esa xabar yetkazuvchilarning adolati va aniqligini tekshirishdan iborat. Boshqa tomondan, rivoyat qilingan ma'lumotning umumiy shart-sharoitlarga mos yoki mos emasligi voqelikka oid ma'lumotning haqiqiyligi va ishonchliligini aniqlash uchun e'tiborga olish kerak bo'lgan asosiy talabdir. Shu sababli rivoyat qilingan voqealar haqiqatdan ham sodir bo'lishi mumkinmi yoki yo'qmi, shuni tekshirish zarur bo'ladi. Bu masala shaxs tanqididan ham muhimroq bo'lib, unga nisbatan ustuvor ahamiyatga ega. Chunki matnning ishonchliligi haqidagi xulosasiga faqat shaxs tanqidi orqali kelishi mumkin. Voqeaning qanday sodir bo'lgani haqidagi to'g'ri tasavvur esa shaxs tanqidi va tashqi dalillar orqali tarixiy voqeaning umumiy shart-sharoitlarga mos yoki mos emasligini tekshirish orqali shakllanadi. Shunday ekan, xabarlardagi haqiqatni yolg'ondan ajratish uchun asos bo'ladigan qoida insoniylik jamiyatini, ya'ni sivilizatsiyani ko'zdan kechirish va shu tabiatga ko'ra mavjud bo'lgan holatlar va uning taqozosi hisoblangan ishlarni, shuningdek undan hisoblanmaydigan va vujudga kelishi imkonsiz holatlarni bir-biridan ajratishdan iboratdir. Shunday qilsak, xabarlardagi haqiqat va yolg'onni qat'iy ravishda ajratish uchun aniq bir mezonga ega bo'lamiz. Shundan keyin sivilizatsiya holatlari haqida eshitsak, nimani qabul qilish va nimani rad etish kerakligini bilib olamiz. Bu tarixchilar uchun xabarlardagi haqiqat va to'g'rilikni topish uchun sog'lom mezon bo'la oladi. Ta'lif etgan asarimizning birinchi kitobidan ko'zlangan maqsad ayni shudir. Ko'rib turganingdek, sivilizatsiya ilmi o'ziga xos mavzuga ega mustaqil fan hisoblanadi. Uning mavzusi insoniyat sivilizatsiyasi va insoniylik jamiyatini o'rganishdan iborat. Shuningdek, u o'ziga xos savollarga javob beradi. Xususan, sivilizatsiya mohiyatiga bog'liq bo'lgan sharoit va holatlarni birma-bir tushuntiradi. Shunday qilib, bu fan ham boshqa har qanday aqliy yoki naqliy fan singari o'ziga xoslikka ega. Bilingki, ushbu maqsadda sivilizatsiyaga nazar tashlash, yangi fan, zamonaviy yondashuv, noodatiy yo'nalish va serfoyda bir ish hisoblanadi. Bu uzoq va chuqur tadqiqot orqali yetilgan yo'ldir. Bu ilm mantiq fanlaridan biri bo'lgan ritorika, nasihat kabi emas, chunki ritorika odamlarni biror fikrni qabul qilishga yoki rad etishga ko'ndirishga mo'ljallangan so'zlarga asoslanadi. Shuningdek, bu siyosat, davlat boshqaruviga ham tegishli ilm emas. Chunki siyosat axloq va hikmat talabiga ko'ra oilalar va davlatlar boshqaruvi bilan shug'ullanadi. Uning maqsadi esa insoniyatni tur sifatida saqlash va uning naslini davom ettirish bo'lib, buning uchun insonlarni muayyan dastur sari yo'naltiradi. Sivilizatsiya fanining mavzusi yuqoridagi ikki fanning mavzusidan farq qiladi. Sivilizatsiya fanini bu jihatdan butunlay yangi fan deyish mumkin. Qasamki, men odamlar orasida hech kimning ushbu masalaga nazar solganiga duch kelmaganman. Bilmadim, ular bundan bexabar qolishganmidi? Balki bunday o'ylash xatodir. Ehtimol ular ushbu mavzuni batafsil yozgan bo'lishlari mumkin. Ammo ularning ishlari bizgacha yetib kelmagan. Chunki fanlar juda ko'p.
Insoniyat orasida yetishib chiqqan donishmandlar ham son sanoqsiz. Bizga yetib kelmagan bilimlar bizga kelgan bilimlardan ham ko'proqdir. Umarning fathi davrida yo'q qilingan forslarga oid ilmlar qani? Kaldoniylar, Suryoniylar va Bobilliklarning fanlari, ilmiy ishlari va natijalari qayerda? Qibtiylar va ularning ajdodlarining fanlari qayerda? Bizgacha faqat birgina xalq, Yunonlarning fanlari yetib kelgan. Chunki ular hukmdor Ma'munning sa'y-harakatlari orqali tarjima qilingan. U bu sohada muvaffaqiyat qozondi. Uning xizmatida ko'plab tarjimonlar bor edi va bu yo'lda u ko'p mablag' sarfladi. Boshqa xalqlarning fanlari esa bizga yetib kelmadi. Tabiat va aqlda namoyon bo'ladigan har bir holatlar o'rganishga loyiqdir. Har qanday tushuniladigan va voqelikka mos mavzu o'zining ilm sohasi bo'lishini talab qiladi. Shu munosabat bilan olimlar bu borada asosan fan sohalarining samarasiga qiziqib kelgan ko'rinadi. Muhokama qilinayotgan sivilizatsiya mavzusi nuqtai nazaridan samara ko'rayotganimizdek faqat tarixiy ma'lumotlar bo'lib qolgan. Garchi bu mavzu muammolari ham umumiy, ham xususiy jihatdan muhim bo'lsa-da, faqat tarixiy ma'lumotlarni tasdiqlash samarasiga olib keladi. Bu esa juda katta natija emas. Shuning uchun ham olimlar bu mavzuni chetlab o'tishgan bo'lishi mumkin. Ushbu fanning muammolari boshqa fanlar doirasida ularga xos dalillar orqali tasodifan o'rganilgan bo'lsa-da, ular biz muhokama qilayotgan muammolar mavzusi va tadqiqot predmeti bilan bir xil. Masalan, payg'ambarlikning isbotlari haqidagi dalillar doirasida olimlar va faylasuflarning odamlar yashash uchun bir-birlariga yordam berishi, shu sababli ular o'rtasidagi nizolarni hal qiluvchi va tartibni saqlovchi shaxsga ehtiyoj sezishi kabi so'zlarini keltirish mumkin. Yoki huquqshunoslik usuli fanida tillarning zarurligi haqidagi bobda odamlar o'z maqsadlarini ifoda etish vositalariga muhtojligi. Chunki ularning tabiatida hamkorlik va ijtimoiylik borligi. Bu holatda so'zlashuv eng oson chora ekanligi aytiladi. Yana qonun qoidalarning sabablarini keltirarkan, huquqshunoslar bu qoidalarning maqsadlarini ham aytib o'tadilar. Noqonuniy jinsiy munosabatlar nasllar tartibining buzilishiga, inson zoti va naslining zavoliga yo'l ochadi. Qotillik ham insoniyatni tur sifatida yo'q qiladi. Zulm esa sivilizatsiyani vayron qiladi va buning natijasida insoniyatning tur sifatida yo'q bo'lishiga olib keladi. Huquqshunoslarning qonunlarda mujassamlashgan maqsadlar bilan bog'liq boshqa fikrlari ham shunga o'xshash. Bularning barchasi sivilizatsiyani saqlab qolishga qaratilgan sa'y-harakatlardir. Shu sababli ular sivilizatsiyaga oid masalalarda tatbiq etiladi. Bu holat biz ishora qilgan sivilizatsiya ilmiga oid umumiy vaziyatning ko'rinishi sifatida keltirilgan muammolarda ochiq-oydin ko'rinadi. Xuddi shuningdek, faylasuflar tomonidan aytilgan va turli joylarda qisqa holda keltirilgan so'zlarda ham sivilizatsiya ilmining ayrim masalalariga oz-moz ko'tarilgan bo'lib, ular bizgacha yetib kelgan. Lekin faylasuflar ham sivilizatsiya ilmini to'liq ma'noda izohlab bermaganlar. Mas'udiy keltirgan hikoyadagi Mubezonning Bahrom ibn Bahrom huzuridagi aytgan so'zlari bunga misol bo'la oladi. Ey podshoh, hokimiyat izzati faqatgina qonun qoidalar va Parvardigorga itoatda bardavom bo'lish, uning buyruqlari hamda qaytariqlariga rioya qilish orqali mukammal bo'ladi. Qonun qoidalar ham faqat hokimiyat orqali saqlab qolinadi. Hokimiyat faqat odamlar orqaligina izzatli bo'ladi.
Odamlar esa faqat mol-mulk yordamida yashaydi. Mol-mulk esa faqat yerlarni obodonlashtirish orqali topiladi. Yerlarni obodonlashtirish esa faqat adolat orqali amalga oshadi. Adolat insoniyat o'rtasida o'rnatilgan mezondir. Parvardigor uni o'rnatgan va unga nazoratchi tayin qilgan. Bu nazoratchi esa hukmdorlardir. Anushirvon ham shunga o'xshash gaplarni aytgan. Hokimiyat qo'shin orqali saqlanadi. Qo'shin esa moliya bilan, moliya soliqlar bilan, soliqlar yer obodonligi bilan, yer obodonligi adolat bilan, adolat esa mansabdorlarning islohi bilan saqlanadi. Mansabdorlarning islohi vazirlarning halolligi orqali amalga oshadi. Bularning barchasi esa avvalo davlat rahbarining shaxsan o'zi ra'iyati ahvolini kuzatishi va ularni tarbiyalay olish qobiliyatiga bog'liq. Toki hukmdor ularga emas, ular hukmdorga bo'ysunsin. Aristotelga nisbat berilgan va keng tarqalgan siyosat kitobida ham bizning mavzuga oid ko'plab fikrlar mavjud. Ammo bu mavzu batafsil ochib berilmagan va unga mos barcha dalillar keltirilmagan. Undagi fikrlar boshqa mavzular bilan aralashgan. Ushbu kitobda muallif biz Mubezon va Anushirvondan keltirgan umumiy fikrlarga o'xshash g'oyani aytib o'tgan. Uning bayoni o'ziga xos davr shaklida tuzilgan bo'lib, u shunday boshlanadi. Olam bu bir bog'. Uning devori siyosiy doira. Siyosiy doira bu hokimiyat bo'lib, u odob axloqqa hayot baxsh etadi. Odob axloq bu davlat rahbari tomonidan boshqariladigan siyosat. Davlat rahbari bu askarlar tomonidan qo'llab-quvvatlanadigan tashkilot. Askarlar bu moliyaviy ta'minot bilan saqlanadigan tarafdorlar. Moliyaviy ta'minot bu xalqdan yig'iladigan daromad. Xalq bu adolat bilan himoya qilinadigan ishchilar. Adolat bu barcha odamlarga tanish bo'lgan narsa va u orqali olam davom etadi. Olam esa bog'dir va keyin bu doira yana boshidan boshlanadi. Bu 8 ta siyosiy hikmat jumlasidir. Ular bir-biriga bog'langan bo'lib, har bir jumlaning oxiri keyingi jumlaning boshiga olib keladi. Ular aniq boshlanishi yoki tugashi bo'lmagan bir doirada birlashtirilgan. Muallif bu fikrni kashf qilganidan faxrlanib, bu jumlalarning ahamiyatiga katta e'tibor bergan. Bizning siyosiy doiralar va hokimiyat haqidagi bobimizni o'rganib, unga yetarlicha e'tibor qaratsangiz, bu bob o'zida ushbu jumlalarning to'liq, batafsil va asosli izohini o'z ichiga olganini ko'rasiz. Biz bu natijaga Arastuning saboqlari yoki Mubezonning so'zlarisiz erishdik. Ibdul Muqaffaning siyosat mavzusiga bag'ishlangan risolalarida yuritgan mulohazalar ham bizning asarimizdagi ko'plab masalalarga tegishli. Biroq u o'z mulohazalarini biz kabi dalillar bilan asoslamagan. U o'quvchiga balog'atli kalom va qisqa uslub bilan yuzlangancha o'z fikrlarini bildirib o'tgan xolos. Qozi Abu Bakr Turtushi ham o'zining Sirojul Mulk asarida shunga o'xshash fikrlar ilgari surgan. U o'z asarini bizning asrimizdagi bob va masalalarga yaqin tarzda tizimlashtirgan. Biroq u mo'ljalga ura olmagan va niyatini amalga oshirmagan. U muammolarni to'liq ochib bermagan va ularni aniq dalillar bilan asoslamagan. U bir muammoni muhokama qilish uchun maxsus bob ajratgan bo'lsa ham, unda ko'plab hikoyalar va rivoyatlarni, fors donishmandlari, Buzruj Mehr va Muzbezonning so'zlarini, hind donishmandlarining hikmatlarini, shuningdek Doniyol payg'ambar, Hermes va boshqa buyuk shaxslarning hikmatli so'zlari bilan bog'liq gaplarni keltirib o'tadi. Biroq u bu so'zlarning ishonchliligini yetarlicha tekshirmagan va tabiiy dalillar yordamida
izohlab bermagan. Bu asar ko'proq ma'rifiy maqsadga yo'naltirilgan ma'vizalarga o'xshab faqat rivoyatlar to'plamidan iborat bo'lib qolgan. Go'yo qattiq chiranib, maqsadi amalga oshmay qolgan kishiga o'xshaydi. Ustiga ustak, kitobda ko'tarilgan muammolar ham to'liq qamrab olinmagan. Biz esa ilohiy ilhom bilan bu fanning haqiqatini qat'iyat bilan bayon qildik. Agar men bu fan muammolarini to'liq yoritib, uni boshqa sohalardan farq qiluvchi jihatlari va xususiyatlari bilan ko'rsatishga muvaffaq bo'lgan bo'lsam, bu faqatgina tavfiq va hidoyat tufaylidir. Agar biror nuqtani o'tkazib yuborgan yoki boshqasi bilan almashtirib qo'ygan bo'lsam, bu xatolarni tuzatish vazifasini o'tkir tanqidchiga qoldiraman. Ammo unga bu yo'lni ochib, ko'rsatib ketganim uchun bu ishning fazilati menga tegishli bo'ladi. Bu kitobda biz insonlarning ijtimoiy tashkilotiga ta'sir qiluvchi sivilizatsiyaning turli jihatlarini, masalan, hokimiyat, kasb-kor, ilm-fan va sanoatni turli dalillar asosida tushuntirib beramiz. Ushbu dalillar fan mutaxassislari va keng omma bilishni istagan haqiqatni namoyish etib, shubhalarni bartaraf etadi va gumonlarni yo'q qiladi. Insonni boshqa tirik mavjudotlardan ajratib turadigan ba'zi xususiyatlar bor. Xususan, insonni boshqa hayvonlardan ajratib turadigan tafakkur qobiliyati tufayli yuzaga kelgan ilm-fan va sanoat. Inson tafakkur bilan vasflanar ekan, boshqa yaratiqlardan sharafliroq bo'ladi. Keyingisi, boshqa barcha hayvonlardan farqli ravishda faqat insonda o'z hukmini o'tkazishga bo'lgan ichki turtki va kuchli hokimiyatga intilish ehtiyoji bor. Asalari va chigirtkalarda ham bunday tabiat bor deyiladigan bo'lsa, bu ularda tafakkur yoki mulohaza orqali emas, balki ilhom orqali paydo bo'lgan deymiz. Keyingisi, insonning tirikchilik qilishga intilishi va yashash uchun zarur bo'lgan vositalarni qo'lga kiritish va topish yo'llariga qiziqishi. Bu insonning tirik qolish va hayot davomiyligini ta'minlash uchun oziq-ovqatga ehtiyoji natijasidir. Bu ehtiyoj insonning fitratiga joylashtirilgan va unga tirikchilik topish va unga intilishning to'g'ri yo'li ko'rsatilgan. Zotan har narsaga o'z xilqati ato etilgan hamda u to'g'ri yo'lga solingandir. Sivilizatsiya odamlar o'zlarining tabiiy ehtiyojlarini qondirish va jamoaviy yashashni ta'minlash uchun shahar va qishloqlarda kun kechirishlari kerak. Bu inson tabiatining hamkorlikka moyilligidan kelib chiqadi. Chunki hamkorlik hayot davomiyligini ta'minlash uchun zarurdir. Bu haqida hali yana batafsilroq to'xtalib o'tamiz. Sivilizatsiya ikki xil bo'ladi. Birinchisi, ko'chmanchi sivilizatsiya. Bu uzoq mintaqalarda, tog'larda, yaylovlar yaqinidagi qishloqlarda, yalang sahrolarda va qumli cho'llar atrofida yashashni anglatadi. Ikkinchisi esa o'troq sivilizatsiya. Bu poytaxtlar, shaharlar, qishloq joylari va devorlar orqali himoyalangan va istehkomga ega jamoalarda yashashni anglatadi. Bu shartlarning barchasida sivilizatsiyaning ijtimoiy tashkilot sifatida o'zgartiruvchi asosiy omillar mavjud. Natijada ushbu ishning muhokamasi tabiiy ravishda quyidagi 6 ta bobga bo'linadi. Birinchi bob: inson sivilizatsiyasi umumiy nuqtai nazardan uning turli ko'rinishlari va yerning qaysi qismida ekani haqida. Ikkinchi: ko'chmanchi sivilizatsiyalar, xalqlar va yovvoyi tabiat xalqlar haqida. Uchinchi: siyosiy doiralar, hokim va hukmronlik, shu jumladan hukumatdagi lavozimlar haqida. To'rtinchi: o'troq sivilizatsiya, davlatlar va shaharlar haqida. Beshinchi: sanoat, tirikchilik qilish yo'llari, kasb-kor va ularning turlari haqida. Oltinchi:
Ilmlar, ularni o'rganish va o'zlashtirish haqida. Avval ko'chmanchi sivilizatsiya haqida muhokama qildim, chunki u hamma sivilizatsiyalardan avval mavjud bo'lgan. Bu haqida keyinroq batafsil to'xtalamiz. Hukmronlik bobi ham davlatlar va shaharlar haqidagi mavzudan oldin keltirilishi shu sababdan. Shuningdek, tirikchilik qilish yo'llari haqidagi bob ilmlar to'g'risidagi bobdan oldin keltirildi. Chunki tirikchilik qilish zarur va tabiiy ehtiyojdir. Ammo ilmlarni o'rganish esa ziynat belgisi hisoblanadi. Tabiiy ehtiyoj ziynatdan ustun keladi. Sanoatni kasb-kor bilan birga keltirdim, chunki ular sivilizatsiya nuqtai nazaridan ma'lum jihatlarda bir-biriga bog'liqdir. Bu haqida ham keyinroq batafsil fikr berib o'tamiz.